Mashina minganda o'qiladigan duo. Bismillahirrohmanirrohim. Subhanallazi sakhkhara lana hada va ma kunna lahu muqrinin va inna ila robbina lamunqalibun. Ma'nosi: bizga buni xizmatkor qilib qo'ygan zot pokdir. Biz bunga qodir emas edik va albatta biz Robbimizga qaytguvchilardirmiz. Duoni takrorlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Subhanallazi sakhkhara lana hada va ma kunna lahu muqrinin va inna ila robbina lamunqalibun. Ma'nosi: bizga buni xizmatkor qilib qo'ygan zot pokdir. Bunga biz